Qani ayt, maqsading nimadir sening? Nega tilkalaysan bag'rimni ohang? Nechun kerak bo'ldi senga ko'z yoshim? Nechun kerak senga shuncha g'am? Eshilib, to'lg'onib ingranadi kuy. Qaylardan kelmoqda bu ohu faryod? Kim u yig'layotgan, Navoiymikin va yo may kuychisi Hayyommikin dod? Bas, yetar, cholg'uvchi, bas qil sozingni. Bas, endi qalbimga urmagil xanjar. Nahotki dunyoda shuncha g'am bordir? Agar shu munojot rost bo'lsa, agar aldamasa shu sovuq simlar, gar shul eshitganim bo'lmasa ro'yo, sen beshik emassan, dorsan, tabiat. Sen ona emassan, jallodsan, dunyo. Eshilib, to'lg'onib ingranadi kuy. Asrlar g'amini so'ylar munojot. Kuyi shunday bo'lsa g'amning o'ziga qanday chidayolgan ekan odamzod?